aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz Xan ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz o'zi normal iqtisodiyotda ish bilan bandlik ya'ni kamroq ishsizlik bo'lib ko'proq odamlarning ish bilan band bo'lishi iqtisodiyotda yalpi talabni rag'batlantiradi ya'ni ko'proq odam ish bilan band bo'lsa iqtisodiyotda yalpi talab oshadi ya'ni ko'proq odam band bo'lsa ko'proq odam oylik oladi oylik olgandan keyin uni ishlatadi yalpi talab ortadi yalpi talab ortishi esa o'z navbatida narxga va ishlab chiqarishga ta'sir ko'rsatadi ishlab chiqarishga aytaylik buni taklif deylik yalpi taklif va narx agar iqtisodiyotda yalpi talab ortadigan bo'lsa tabiiyki narxlar ham oshadi va shuning bilan birgalikda talab oshadigan bo'lsa ishlab chiqaruvchilar ham ana shu talabni qondirish uchun ko'proq ishlab chiqarishga harakat qilishadi ya'ni yalpi talabning ortishi narxni ham oshiradi ishlab chiqarishni ham oshiradi va o'z navbatida bular ham o'zaro bir biriga ta'sir kuchiga ega xuddi masalan siz kimnidir musht ursangiz u ham qaytar sizga musht urgandek agar talab oshadigan bo'lsa narx oshadi agar narx oshadigan bo'lsa talab tushadi ya'ni buning ta'siri manfiy taklif ochadigan bo'lsa narx tushadi ya'ni taklifning narxga ta'siri manfiy ya'ni narxga hay hay o'zingni bos talabga tegma men o'zim ishlab chiqarib talabni qondiryapman sen sekinroq ochaver deb turadigan narsa bu taklif taklifning ta'siri narxga manfiy aslida bizning mavzuyimiz bu haqda emas shunchaki gap kelganda aytib ketdik ana endi taklif oshdi narx oshdi bu narsa firma va korxonalarning foydasini oshiradi narx oshishi ham taklif oshishi ham korxona va firmalarning foydasini oshiradi foyda oshadi ya'ni ko'proq ishlab chiqarilsa ko'proq sotilsa foyda ko'proq bo'ladi narx oshadigan bo'lsa qancha qimmatga sotilsa foyda ham shunchalik ko'proq bo'ladi va foydaning oshishi o'z navbatida bandlikka ham ta'sir ko'rsatadi ya'ni qancha ko'p foyda olsa ishlab chiqaruvchilar ishlab chiqarishni kengaytirish uchun yana yangi ish o'rinlarini yaratib bandlikning oshishiga sabab bo'ladi qarang bandlikdan boshlagandik o'zi va bandlik bilan tugatdik ya'ni mana shu aylana bo'ylab harakatlanadi iqtisodiyot ana endi tasavvur qiling iqtisodiyot inqiroz holatida bo'lsa judayam yomon holat retsessiya yoki depressiya umuman in iqtisodiy inqiroz holatida nima bo'ladi faraz qilaylik bandlik kam ya'ni ko'p odam ishsiz ishsizlik yana ortib boryapti bandlik kamayib boryapti bunaqa holatda odamlarning cho'ntagida kamroq pul qoladi kamroq pul qolgandan keyin iqtisodiyotda yalpi talab ham tushadi yalpi talab tushgandan keyin ya'ni mahsulotlar sotilmay qolyapti hech kim olgani ham yo'q ishlab chiqarish ham tushadi ya'ni yalpi taklif tushadi hech kim olmagandan keyin ya'ni yalpi talab tushgandan keyin iqtisodiyotda narxlar darajasi ham tushadi bular tushgandan keyin ishlab chiqaruvchilarning foydasi ham kamayadi mahsulotlar kamroq sotilyapti narxlar ham past foyda ko'rish deyarli imkonsiz bunaqa holatda korxona va firmalar yana odamlarni ishchilarini ishdan bo'shatish harakatiga tushadi ya'ni bandlik yana tushadi qarang bandlik tushishdan boshlaganda yana aylanib kelib yana bandlik tushyapti iqtisodiyot xuddi haligi dengizdagi girdobga tushib qolgandek mana shu tuzoqqa tushib qolgan yana aylanib mana shu holat davom etaveradi etaveradi iqtisodiyotdagi inqiroz holati yanada kuchayaveradi bu narsani biz deflyatsiya tuzog'i deb ataymiz deflyatsiya tuzog'i deflyatsiya tuzog'i buning yomon joyi nimada yomon joyi shundaki bu holat judayam uzoq muddat davom etishi mumkin mana shu inqiroz holatida mana shu aylanadan chiqib ketish juda judayam qiyin tasavvur qiling siz masalan shunday iqtisodiyotda yashasangiz siz cho'ntagdagi pulingizni hozir ishlatmaysiz nimaga chunki iqtisodiy holatga qarasangiz bandlik tobora kamayib boryapti ishsizlik oshyapti ish bilan bandlar ishini yo'qotib boryapti siz ham o'ylaysiz ertaga ishimni yo'qotishim mumkin hozir bu pulni ishlatgandan ko'ra yomon kunlarga saqlab qo'yaman deb pulni g'amlab qo'yasiz va ikkinchi tomondan narxlar tushib boryapti narx ertaga tushishini bilsangiz hozir ishlatmaysiz chunki ertaga yoki undan keyinroq bu pulga ko'proq narsa kelishini bilasiz demak siz u pulni ishlatmaysiz va pulni g'amlab qo'yasiz ya'ni bandlik tushadigan bo'lsa firmalarning foydasi tushadigan bo'lsa narx ham tushadigan bo'lsa odamlar pulni g'amlab qo'yishadi pulni g'amlab qo'yishadi pulni g'amlash deylik bu yoqqa bunaqa holat shu qadar yomonki hattoki hukumat ham iqtisodiy siyosatni boshqaradigan tashkilotlar ham iqtisodiyotni bu holatdan olib chiqib ketishi juda judayam qiyin bo'ladi masalan markaziy bank pulni bosib chiqaryapti pul zarbxona tinmasdan ishlayapti farazan masalan o'sha markaziy bank qandaydir vertolyot olib masalan buni vertolyot deb faraz qilaylik yaxshisi tizganmi yo'qmi bilmadim bu vertolyot vertolyotdan o'sha bosib chiqarilgan pullarni tarqatishyapti osmondan sochishyapti odamlarni ustiga qarang g'irt tekin pul markaziy bank mana shu pullarni ishlatinglar talabni oshiringlar saqlab qo'ymanglar deb tekinga sizga pul beryapti odamlarga pul beryapti hattoki shunaqa holat ro'y berganda ham iqtisodiy vaziyat yomon bo'lsa inqiroz holatida bo'lsa bir necha yillardan beri odamlar bu pulni oladida yana yoston tagiga tiqib qo'yishadi chunki mana shu deflyatsiya tuzog'i iqtisodiy inqiroz bir necha yillardan beri davom etib kelyapti bir necha yillardan beri mana shu gridob bo'ylab aylanib kelyapti bunaqa holatda odamlar ishonmaydi o'sha pulni olib yana yoston tagiga g'amlab qo'yishadi ishlatmaydi bu holatda pulning tezligi nolga teng bo'ladi